Shohimardon soylar. Ha, tog'a, Toshkentgami? Ha, Toshkentga. Mashina olgani ketyapmiz. Mana ikki pachka dollarimiz bor. To'xtar, jinni. Nega pulni ko'rsatasan? Sizlar qayerga? Jo'ram qamoqdan chiqqanda pul topishga harakat qilib yuribmizda biz ham. O'yla. Topinglar, shaharda ish ko'p-ku. Nega menga qaraysan? Rulga qara, ko'zingga ilmaygur. Voy o'lay! O'ldiraman jinni! Tinchlikmi, tog'a? Eh, Xudoga shukr. Nima hidi chiqyapti? Metan gazi hidi chiqdi. Tualetga to'xtat. Tushimda yomon qo'rqdim. Hey, to'xtada. Shu tualetga do'ldirishsiz kiray. Kalboboni hurmati bor. Dada, uyingizga kirib chiqaymi bo'lmasa? Jinni bu. Pulni ushlab turib, o'zim kirib chiqaman. E, qo'y, chidayman onasini jin. Alo, aya. Zakiylik Toshkentga. 20 ming dollarmi? Dadam chapkistasiga xavotir olmang. O'ldirding, hammaga ay, dollaring borligini hamma bildi, o'zi dollar ko'rmagan. Bir sutka yotasizlarmi shunda? Ah, ertalab ishimiz bor. A, yaxshi, yotib olinglar unda. Isming nima sani? Holland. Hovli deydimi? Dada, cho'ntagingizda ikki pachka dollar borligini aytmaymi shunda? Hozir nima qilding o'zi? Aytmayapsanmi o'zi? Oh, боже, матушка. Nima qilyapti bu odam? Dadam uxlayaptilar. E, uxlasa shunaqa uxlaydimi? Uxlaganda ko'zini ochib yotadilar. Ha, bo'pti. Mana bu paketni oling. Hamma мусор larni tozalab, o'zinglar bilan olib chiqib ketinglar. Akajon, niyat qilib pul yiqqandim, bitta Cobalt olaman deb. Очередь imni qancha kutsam kutaman, chiqsa bo'ldi. Akajon, Drivers Village avtosalonida очередь kutib o'tirmaysiz. Pulini to'laysiz, mashina olib chiqib ketasiz. Серьезно? Albatta. Ana Onix bilan Trackerchi. Ularni ham. Akajon, Toshkentga kelishi shart emas edi. Nimaga? 7 ta viloyatda 7 ta filiallarimiz bor edi. Voy mantpoy. Ne за что taksiga pul beribmiz? Ha, mayli, ber pulni. Akajon, mana dollarda sanab olasiz, taqi taq. Bantikchalar taqib qo'shnilarni kuydiramiz. E? Po'chog'i bu. Voy o'lay. Yo'q, nima bu? Voy o'lay. Pul qani, qizim? Bilmayman, мусор ga tashlayman, dadajon. Yolvoraman. Jannatim. Faryodimsiz, jannatim. Мусорка ga yur! Faryodim mana, faryodim. Farishtam mana. Aka, bu мусорка yopilgan. Nimaga? Bilmayman, мусорка chi bola ertalab chiqib ketdi, xursand, xudo berdi, Cobalt olaman deb. Allah Allah.